Axir bu mani otam-ku. Rostdanmi? Man seni otangni yaxshi tanidim. Biz u bilan do'st bo'lganmiz. Birga armiyada xizmat qilganmiz. Bizni rotamiz qamalga tushib qolganda, sani otang o'z jonini qurbon qilib, bizning hayotimizni saqlab qolgan. Man qaytib kelib, uni oilasini topishga o'zimga va'da bergandim. Qaytib kelib ularni rost izladim, lekin uddala olmadim. Man ularni topolmadim. Mani kechir, do'stim. San ham mani kechir, o'g'limni qilgan qiliqlari uchun. Sani otang u dunyoda bo'lsa ham, san to'g'ri tarbiya olgansan. Man esa o'z o'g'limni majbur qilib tarbiya qildim. Hammasi joyida, aka, siz aybdor emassiz. Eh, mayli, o'g'lim, bu meni qarzim. Bu qarz mani bo'ynimda. Shunday bo'ldiki, man sizlarni oilalaringga ikki marta qarz bo'ldim. Taqdir bizni bekorga uchrashtirmadi. Alo, Baxti, anavi yo'ldagi itni esingdami? Moshinamni tirnab ketgan kuryer boru. Короче, o'sha hozir adam oldida ofisda o'tirib. Uni kuzatib yurishing kerak. И mandan chiroyli salom berib qo'yasan.